Tayyor bo'layotganlari nechilar bo'lyapti? 10, 12lar bor, 13lar bor, hali xudo xohlasa. Yangi Bor, a? Xo'p. Teskari qochib ketadigan odam. Andijondan kelishibdilar. Farg'onadan, Toshloq. Farg'onadan, Toshloqdan. Kamon, sizni o'zi oqdan o'zi. Iya, ana, assalomu alaykum. Davronbek, Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana shu bolam orqasidan kelganmiz, to'g'risi. Mana shu bolam. Mana shu doim mana shu bolam orqasidan kelganmiz. Rozimisiz? Bo'ldi boyaga. Sotildi mana. Sog' bo'ling. Xo'p. Aka, bu To'g'risi bilmadim ham. qachondan beri? 37 ga. Bu har safar bizni qiziqtiraveradi. 37 ga aylandi. Assalomu alaykum. Dollar, 50 dollar men ziyonim teguvdi endi. Yili nechi edi buni? Akalar, bitta ko'ringlar. 2018. Ko'raverasizlarmi? 2018 dan boshladim-da mana shu ko'rsatishni. Assalomu alaykum, Davron Tech kanalidan Davronbekman. Ekranga yaqinroq joylashib olasizlar. Namangan avtomashina bozoridaman. Akalar, video yoqsa bitta like bosib olish esdan chiqmasin. Yili baquvvatidan ko'rsatishni boshladim. Holat Xo'p, обшивка lari Malibu bar. 182 ming, magnitofon, чехол lar qadalgan. Yaxshi holatda. Egalarini bitta so'raymiz hozir. Diska balonigacha yangi, seyflarigacha o'rnatilgan ekan. Xo'p, pastki holatlari texnikalarni tashlab qo'yishibdi. Gazlarni tayyor qilib qo'yishibdi. Дуга lari qadalgan. Gaz, benzin. To'rttalasi ham yangi ekan, запаска si bor ekan. Xo'p, gaz benzinga tayyor. Rama усиление, a? Ha, o'sha. Tent bortiga ruxsati bor. Bor. Мост коробка motor Ochilmagan hali. Ochilmagan. Narxi qanaqa buni? 5400 dan tushib beramiz. 5400 kelishtirib beramiz. Variant barter. Barter qilamiz. Nima mashinaga? Damazga? Ha, vanni лобок qilamiz. Van. Ha, vanni лобок qilingan. Лобок bo'lgan. Ha, Усиленный motorlar. Tushunarli. Damas vanni лобок ga tayyorlashibdi. Xo'p. Qancha dedik? 5400 dan tushib beramiz. Bermaganimiz eng yuqorisi. Yo'q, hali baho bo'lmadi. Birinchisi. 182 ming yurgan. Aha. Shu Telefon raqamingiz? 215 35 97 90. 90 lik kodi bilan 215 35 97. 97 ga aloqaga chiqsanglar, akalar chiroyli qilib berishadilar. Dokument hamma yog'i joyida. Va o'zim nomimda behuda. Shundoq qo'yib beradi. Yurishda aybi yo'q. 5400 kelishtirib beramiz deyishyaptilar. 5 dan pastida gaplashamizmi? Yo'q, 5 oxiri 5000 ga beradi. Oxiri 5 ga xo'p bo'ladi. Qiziqqanlar bosib yuborasizlar. Telefon raqami aytdik, narx-navosini kelishib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Videoni boshidan 2018 ko'rsatib o'tyapman. 15 dan yuqorini ko'rsatadigan akalarimiz bo'lsa, 18 ni ko'rsatib o'tyapman mana. Yurish turishda aybi yo'q, hamma yog'i joyida. Tent bortigacha ruxsati bor. To'rttala diska balon yangi, seyflari o'rnatilgan, gazlarigacha tiniq qilib qo'yilgan ekan. Tagilarini ko'rsatib o'taman. Qiziqqanlar bo'lsa ekranga yaqinroq joylashib olasizlar. Yili nechi buni? 2013. 10 dan yuqorini ko'rsat, Davronbek deganlarga mana sizlarga 2013 rama усиленный, мост коробка motor qanaqa? Мост коробка motorlar zo'r. To'rttala diska balon yangi ekan, a? Xo'p, tent bortigacha ruxsati bor. Mana shu ochiqligidan bitta foydalanay, mana sizlarga обшивка larni qilib qo'yilgan, чехол larigacha qadalgan. Xo'p, barlar qo'yilgan, 293 ming, magnitofon ko'riklarigacha. Bitta ko'rsataymi? Gazlari rama усиленный bo'lgan ekan, boshidan oxirigacha tiniq qilib qo'yilgan ekan. Xo'p, orqa holatlari rislarni baquvvatidan tashlab qo'yishibdi. Zo'r. Tiniq bo'lib turibdi-yu. Endi qiynalayotgan. Xo'p, gaz benzin. Gaz benzin tayyor. Qanilar aka? Narxi qanaqa buni? Narxini 5200 to'q kelishtirib beramiz. 5200 kelishamiz. Variant barter. Barter Damasga qilaveramiz. Damas. Damazga barter bor. 2007 bo'lishi kerak eng pasti. 2008 hozir, 2007 chiqib ketdi u ham. Ha, 2008. 2008 dan. Xo'p bo'ladi. 2008 ga barter qilaveramiz eng pasti. Eng pasti. U yog'i 2009, 2010 Ha, ketaveramiz. ketaveradi. Xo'p, Qanchaga bermadik? Eng yuqori baho. 4300 qilishdi, bermadim. Qancha dedik buni? 5100 dedim. Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. 4,5 dan pastiga kelishamizmi? 4,5 yo'q, 4,5 Atrofida? Ha, atrofida bo'lsa. Xo'p bo'ladi. Telefoningiz? 91 91 363 363 363 11 51 ga aloqaga chiqasizlar. Hamma yog'i joyida, tent bortigacha ruxsati bor, мост коробка motor zo'r holatda, aybi nuqsoni yo'q ekan, akalar. Xo'p, ramalar усиленный bo'lgan, seflarigacha bor, to'rttala diska balon, yangi gazlarigacha o'rnagan ekan. Qiziqqanlar bo'lsa bosib borasizlar, narx navosini bemalol kelishaverasizlar, akalar. Qayerdan keldingiz? Chortoqdan. Labo qatorimiz. Variantga borda. Variantga borda mana. Xo'p, mana shu tomonga o'tsangiz, variantga bor. 2,5 ming pulingiz bilan variantga beramiz deyishyapti. Mingga ham beramiz. Yo'q, mingga yo'qda hozir. Bizda chiqmaydimi? Mingga yo'q. Eng pasti shu 2,5 ming, juda bo'lsa 2000 ga berishadi. Kuzataychi. Baraka bo'lyapti hozir bu yerda. Qarang, hoji. Lekin Qaysinga? Oldim, bo'pti, mana shu akam gapi. Biri Ha, aka, bo'pti, akam gapini oldim. Oldim mana shu gapni. Qaysinga? Oldim akam. Qaysi sotildi? Ya sotildi. Berollar. Oldim mana shu akam gapini. Bering endi. Baho qaysiga bo'lyapti? Endi aka, endi teskari qarab qochib ketadigan odam. Qochmang. Andijondan kelishibdilar. Farg'onadan, Toshloq. Farg'onadan, Toshloqdan. Kamol, sizni o'zi oqdan yuruvdimi o'zi? Iya, ana, assalomu alaykum. Davron tez, Assalomu alaykum. alaykum. Assalomu alaykum. Mana shu bolani orqasidan kelganmiz, to'g'risi. Mana shu bolani. Mana shu doim mana shu bolani orqasidan kelganmiz. Rozimisiz? Bo'ldi mana aka. Sotildi mana. Sog' bo'ling. Xo'p, Aka, bu to'g'risi bilmadim ham. qachondan beri 37 ga. Bu har safar bizni qiziqtiraveradi. 37 ga aylandi. Assalomu alaykum. Dollar, 50 dollar men ziyonim teguvdi endi. Yili nechi edi buni? 2008. O'z aka, duo qiling. 2008. Chiqazib yuboring bularni. O'rniga boshlab qo'yamizda. Amin. Ishlarimizga kiramiz. Sizlar ham mana shunday to'ylarga, ishlarga mehnat qilib biling. Amin. Bergan pulingizdan rozi bo'ling. Allohu akbar. Qani? Mana shu bola rozi. Telefonni ham doim bu подписка ham bor, layklar ham bor. Yashang aka. Yashang. Mana shu bolani Joningiz sog' bo'lsin. Qanday qiling? Sog' bo'ling. Xo'p, gazlari, gaz, benzin. Yaxshi. Mana shu bola bitta gapim bor. Davron tez Xo'p bo'ladi. qisqa qilib qo'yapsiz nimani. Ana, Ana. nechta metraj? Maza qilib o'tiraman siz, o'tirib tomosha qilaman siz. Bo'ldi, ko'proq olamiz. Ikkitani qo'yasiz, tugatib qo'yasiz. Ana. Ko'proq olamiz. O'tgan hafta ham mana shunaqa gapirishganmiz. Sen orqadan gapirishdi. Ana. Ammo siz sizni deb keldik yo'q. Yashang, yashang. Ko'pgina ko'pgina anaqa qilgan. Xo'p bo'ladi. To'rtta Uzoq uzoq qilib video balonlari. qiling. Tamom oyna отдельно ko'rsating keyin. Laboni jicha ko'rsatib turib ketdik mana. O Damas. Hozir aka Damas ketib yubormang. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p bo'ladi. Xo'p, Aka, yaxshi. Yaxshi kunga haydab yuringlar mana. Mana shu bola haqida butun O'zbekistonga tarqatyapti. Men buni bir yildan beri Rossiyada turib tomosha qilaman. Ana, Rossiyadan ko'rib kelishibdi. Ikrom Ana. aka. Xo'p. 30 37 bo'ldi. Balon qada berar ekan uni. Hamma yog'i joyida ekan, akalar, yurishda ayb yo'q. Kimdanida? Ha, mana ustakamizdan ekan. Biz sekin chiqaramiz mana. Xo'p, реально mana akalar sotilgan variantlarni ko'rsatib o'tyapman sizlarga. Naqdga bo'ldi bu. Naqdga bo'ldi bu. Naqdga, naqd. Nomerni bering. Ha, zarba yo'q. 400 404 Ustaga telefon raqamingizni berib yuborasiz. Ana. 93 93 404 404 1470 1472 yana tayyor bo'layotganlari nechilari bo'lyapti? 10, 12lar bor, 13lar bor, hali xudo xohlasa. Yangi Bor, ha? Xo'p, qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. 3 kunda kelishaveradi, 3 kunda kelishaveramiz. Bemalol narxini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Mana hozir tayyor bo'lganlari sotilib ketdi Farg'onaga. Keling, navbatdagilarni e'tiboringizga havola qilamiz. 2013 dedingiz, holat qanaqa? Мост коробка motor. Tiniq qilib, chiroyli qilib qo'yishibdi. Gap yo'q. Ana, aylantirib sotib yurishibdi ekan. Xo'p, bitta ko'rsataymi? 325 ming, magnitofonlarimiz joyida ekan. Мост, коробка, motor zo'r holatda. Ko'riklarigacha tashlab qo'yilgan, pastki holati ham zo'r. Чехол lar Malibu bar уже og'zimga o'rnab qolibdi. Barlarimiz xullas qo'yilgan. Dent borti ruxsati bor, a? Ballonlar yangi ekan. Rama усиление. Ramalari полный усиление ekan. Gazlarigacha o'rnagan ekan, ballonlari ham yangi ekan, diska ballonigacha. Xo'p, orqa holatlaridan bitta sizlarga ko'rsatib o'taman. Qiziqqanlar bo'lsa, narxini bilamiz, telefon raqamlarini olamiz. Gaz benzinga tayyor ekanda, akalar. Gaz benzinga tayyor qilib qo'yishibdi. Buni narxi qanaqa, aka? 5 kelishtirib beramiz. Variant barteri bormi? Damas bo'lsa 2007 dan tepa barter bor. Barteriga bor. Siri bo'lmasa, eng yuqori baho qilishni bermadingiz. Qanchaga bermadingiz? 100. 4,1 ga bermadik, a? 4,5 dan pastga kelishamizmi? Kelishamiz. Kelishamiz. Telefon raqamingiz? 94lik 94lik 152 152 33 63. 33 63 ga aloqaga chiqsanglar, akalar, bemalol narx navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Tent portiga ruxsati bor. Tentni kelishib qolsa qo'yib beramizmi? Qo'yib beramiz, a? Bo'ldi. Bozoringizni bersin. Kimdan ekan bu? Aka, assalomu alaykum. Sizdanmi? Labi. Bo'ldi, bu Ismoil akamnikimi? Olamiz hozir, bunga o'tamiz. Men bozorda. Biroz yillarni bilamiz. O, gaplashishayotgan ekanlar. Bitta chiroyli qilib ko'rsatib beraman. Bo'ldi. Xo'p bo'ladi. Ko'riklar hamma yog'i joyida. Hozir o'taman, aka. Xo'p, magnitofon 393 ming. Чехол bar hamma yog'i joyida. Xo'p, bu yog'iga gazlari o'rnagan, seyflari bor. Xo'p. Yaxshi. Qanilar akamiz? Aka, qanisiz? Buni narxi qanaqa? 4 mingga beramiz. Oxiri? 9 8 million 700 mingga noldan motor qilib qo'ydik. Aha. Oxiri 4 ga beramiz. Telefon raqamingizni bitta qaytarib To'rtdan yuborasiz. ham ozmoz tushib beramiz, оформитga. O'tib ham beramiz. Telefon raqamingiz? 94lik 94lik 152 152 33 63. 33 63 ga akalar aloqaga chiqasizlar, narx navosini kelishib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Akamizdan, usta akamizdan ikkita tayyor bor ekanda. Bosib yuborasizlar qiziqqanlar. Tagilarini e'tiboringizga havola qilamiz. Yili nechi buni? 12. 2012. Мост, коробка, motor? Jim. Aybi yo'q, a? Yo'q, aybi yo'q. Xo'p, 359 ming. Xo'p, magnitofon, чехол bari, salon holati ham chiroyli bo'lib turibdi. Xo'p, rama усиленный. Ramalari полный усиленный bo'lgan ekan, seyflarigacha o'rnagan, ballonlari yaxshi, gazlarigacha bor. Tent bortiga ruxsati bor, a? Ruxsati bor, ha, tayyor. Tent bortigacha ruxsati bor ekan, akalar. Mana orqa holatdan ko'rsatib o'tyapman. Listlarigacha tashlab qo'yishibdi. Buni narxi qanaqa, aka? Aka, 4700 kami bor. 4,7 gaz benzin 4700 kelishtirib beramiz deyishyaptilar. Variant barter? Naqdga, aka. Naqdgami? Bermaganingiz naqdiga. 4 ga bermadim. 4,5 dan pastga kelishamiz. 4,3 atrofida bo'ladimi? Telefon raqamingiz? Bas. Hozir telefon raqamlarini topib olishsinlar, yangi nomer olishgan ekanlar. Xo'p, mana sizlarga akalar. 77lik 77lik 453 453 55 55 59. 59 ga aloqaga chiqasizlar, akalar. Narxini kelishib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Buni sizdanmi? Necha yili? 17. 17 mi? 15 dan yuqorida so'ragan akalarimiz bor edi. Mana sizlarga yil baquvvatlarini ko'rsatib o'tyapman. 310 000, magnitofon joy joyida, чехол lari qadalgan, pastki holatlari ideal holatda bo'lib turibdi. Xo'p, шумка lar, tent bortigacha ruxsati bor a? Tent bort, rama усиленный mi? Xo'p, gazlar o'rnagan, diska ballonigacha yangi, seyflarimiz bor ekan. Gaz benzinga tayyor. Mana yon ko'rinishdan ko'rsatib o'tyapman, akalar, sizlarga. Yon ko'rinishlari. Buni narxi qanaqa, aka? 5300 ga beramiz. 5300. Kami bor, ha, uka. Bermaganingiz naqd bo'ldi. Uka, har xil qilishdi, 4,5 ham qilishdi. 4,5 ga bermadingmi? Yo'q, bermadim, uka. Baland 17 ku bu, uka. O'tgan Ozgina hafta bilan 12 ni bitadimi? 4400 ga bitdi, uka. Bu 17 da bu. Bu Qancha eng oxiri hammasi bu. Berib yuboradiganimiz? Uka, beraverdim, aytib bo'lmadi, uka. Bo'ldi. 4,5 baho bo'ldi, naqdiga bermadik. Ha, bermadim. Ozgina bilan bitib qoladi, Ha, xudo. Balandiga bitadi, Xudo xohlasa. uka, Xudo xohlasa. Telefon raqamingiz? 91 91 357 357 44 94. 44 94 ga aloqaga chiqasizlar, akalar, narxini kelishib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Yili baquvvatidan so'ragan akalarimiz bo'lsa, 2017, holat ideal, шумка lari hamma yog'i joy joyida, gaz benzinga tayyor, ramalari усиленный bo'lgan, to'rttala diska ballonigacha yangi bo'lib turibdi. Qiziqqanlar bosib yuborasizlar, narx navosini kelishasizlar.